50 mingga 10 ta yong'oq. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, eng zo'r areshki retseptini sizlarga shunchaki tekinga hadya qilaman. Buning uchun bizga saryog' yoki margarin kerak bo'ladi va saharning pudri, tuxum sarig'i hamda smetana yoki qaymoq solib aralashtiramiz. Un, tuz, razrıhlitel va elakdan o'tkazamiz. Xamirni yaxshilab qorib tindirishga jo'natamiz. Tingan xamirni imkon bo'lsa tarozida bir xil qilib koptokchalar yasab olamiz. Va bu orada ekotappi kislorodniy очистители yordamida yong'oq pishiradigan qoliplarimni yengidek qilib yuvib oldim. Ekotap ustidan qaynoq suvni solib, idishimizni solib 40 daqiqa yoki 1 soatga ivitib qo'yamiz. Qarabsizki, mana shunday holatga keladi. Ana endi toza va ozod idishlarda yong'oqchalarni shunaqa kezini qip-qizil qilib pishirib olamiz va eng asosiy jihatlardan bittasi yaxshi varyonni zugushonkani yong'oq ichiga joylashtiramiz. Ko'chalarda donasi 5000 so'mdan sotilayotgan ushbu yong'oqchalarni siz uyda bemalol oila davrasida mazza qilib o'zingiz tayyorlab iste'mol qilishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam ushbu retsept asosida siz ham o'z biznesingizni rivojlantirsangiz bo'ladi.